Mana shu mahsulotni videoda batafsil ko'rsangiz, bepul yutib olishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyaga so'z yozing. Sizni kommentariyangiz 100 ta layk yig'sa, shu mahsulotni xohlaganingizni bepulga beramiz. Buni xarid qilish uchun Yandex Marketga kirasiz. Yandex Marketga kirganingizdan so'ng "mini fan" deb yozasiz. "Mini fan" deb yozganingizdan keyin bu yerda har xil ventilyatorlar chiqadi. O'zizga qulayini tanlaysiz. Misol uchun, 32 ming so'mlik, 33 ming so'mligini tanlasak, mana shu mahsulotni savatga qo'shasiz. Savatga qo'shganingizdan keyin "Promokod" degan joyiga "sizga 60" promokodini yozsangiz, 13 437 so'mga tushadi. Доставка si ham bepul. Kommentariy yozish esdan chiqmasin, bepulga shu mahsulotni olsangiz bo'ladi.